Yerdumalak aşına, mayli yugur çap, mal dünyanı şaşma, mayli koplap top. Yüreğini kıynar eken ıstıra, nemege, neme uçun, nege deysen, ona canini topalmıysan. Sulu karaközde nazı kereşme, obru, mansap, mal, devlet teleşme. Begona ko'ksiga boshingni qo'yib erkalana olmaysan, oshna. Ona joningni topolmaysan. Oshna og'ayni yoki dilkash ulfat, do'st bilinar boshingga tushganda. Mirmuz.net taqdim etadi. Farzand uchun eng og'ir musibat nega tirikligida qadriga yetmaysan? Ona joningni topolmaysan. Aka uka opa singil jigar bari. Bitta onang o'rnini bosalsa qani? Xudo. Xudo kechir. Kechirgin mirzani bir kun kelar chidolmaydi deysa. Ona joningni topa. 3w.mirmuz.net super portal. Meni qandoq onam bor edilar. Endi makonlari bo'ldi tuproq. Ona yer onamga mendan yaqinroq. Alvido. Alvido turpoqqa aylangan onam. Salom. Salom onamga aylangan tuproq. Hamma shunaqa gaplar.